Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, futbol jazibasi kanaliga xush kelibsiz. Sizga bugun Jasur Yaxshiboyevning Real Madridga qarshi bahsdagi nechta ball to'plaganini yetkazib o'tamiz. Shunday ekan, videomizni ko'p cho'zib o'tirmay boshladik. Kecha Sherif Real Madrid mehmoni bo'ldi va uchrashuvda 2-1 hisobida Sherif g'alaba qozondi. 25-ci dakikada Jasur Yaxshiboyev gol urdi. Karim Benzema penaltidan hisobni tenglashtirdi. Xil esa super zarbasi bilan Sherifga g'alaba to'pini kiritdi. Uchrashuvda Jasur Yaxshiboyev 7.2 ball to'pladi. O'yinda eng ko'p ball to'plagan 8.4 Adhan Siyadis bo'ldi. Bugün sizga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarim shunday iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa like bosing va kanalga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.